Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, va odatdagi yangiliklarimizni boshlaymiz. Boshlashdan oldin katta iltimos, meni ko'rayotgan bo'lsangiz, подписка ni bosinglar. Подписка bizning kanalimizga rivojlanishiga juda ham yordam beradi. Iltimos, shuni bosib qo'yinglar. Rossiyaning bir qator aeroportlariga uchish va qo'nishga cheklov qo'yildi. Assalomu alaykum, qadrli mehmon. Videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga layk va подписаться tugmalarini bosib qo'ying. Rossiyaning Qozon, Nijniy Novgorod, Saratov va Tambov shaharlari aeroportlari parvozlar xavfsizligini ta'minlash maqsadida vaqtincha reyslarni qabul qilmayapti va jo'natmayapti. Bu haqda Federal havo transporti agentligi matbuot xizmati xabar berdi. Fuqarolik samolyotlarining parvozlari xavfsizligini ta'minlash maqsadida Qozon, Nijniy Novgorod, Saratov, Tambov aeroportlarida ularni qabul qilish va chiqarish bo'yicha vaqtinchalik cheklovlar joriy etildi. Havo bandargohlari parvozlarni vaqtincha qabul qilmayapti va jo'natmayapti, deyiladi xabarda. Rossiyada rus tili, tarix va qonun asoslarida imtihon topshirish tartibi o'zgartirildi. Endilikda imtihon asoslari har oy yangilanadi. Savollar ochiq manbalardan e'lon qilinmaydi. Bu choralar imtihonlarning xolis va sifatli o'tkazilishini ta'minlashga qaratilgan. Eslatib o'tamiz, Rossiyada ishlashni rejalashtirayotgan har bir xorij fuqarosi rus tili, Rossiya tarixi va qonun asoslarini bilishini tasdiqlashi kerak. Imtihonlar mamlakat bo'ylab 92 ta davlat tashkiloti orqali o'tkaziladi. Ro'yxat Rossiya hukumati tomonidan tasdiqlangan. 3-4 iyun kunlari Sankt-Peterburgning Krasniy Tekstilshik ko'chasidagi migratsiya markazi yonida tor ko'chada 200 ga yaqin kishi tunab qolgan. Muhojirlarning birining "Bumaga" nashriga yozishicha, odamlar ishlashga ruxsat olish uchun navbatda turishgan. Ko'pchilik buni bir kun politsiyaning ommaviy reydlari tufayli qilishga ulgurmay qolgan va hujjatlarni rasmiylashtirishning iloji bo'lmagan. Markaz yaqinida to'siqlar va metall detektor ramkalari o'rnatilib, ikkita o'ziga xos yopiq bostirma yasalgan. Ulardan biri erkaklar, ikkinchisi esa ayollar uchun. Ichkarida siz faqat asfalt ustida turishingiz yoki o'tirishingiz mumkin. Muhojirlardan biri: "Ular bizni qo'y kabi ushlab turishibdi. Biz yo tik turamiz yoki o'tiramiz", degan. Suv olish uchun tashqariga chiqishning iloji yo'q. Odamlardan faqat bir soat, soat 19:00 dan 20:00 gacha kirish va chiqishga ruxsat berilgan. Kechasi salqin, lekin baribir ko'pchilik navbatni yo'qotmaslik uchun o'sha yerda qolishadi. Ertalab odamlarni markazga asta-sekin kiritishdi, ammo xavfsizlik kuchlari yana keldi. Politsiya va Rossiya Milliy gvardiyasi navbatda turganlarning hammasining hujjatlarini yana tekshira boshlagan. Aslida bunday reydlar 3-iyun kuni ham o'tkazilgan. Migratsiya markazi, qurilish obyektlari va boshqa joylarda migrantlarning hujjatlari tekshirilgandan so'ng 200 dan ortiq odam politsiyaga olib ketilgan. Aksariyatiga ma'muriy huquqbuzarliklar uchun jarima solingan. 30 nafar xorijlik esa Rossiyani tark etishi kerakligi aytilgan. Krasniy Tekstilshik ko'chasida 10-12 uyda o'tkazilgan reyd davomida yo'l to'sib qo'yilib, barcha migrantlar, hatto qonuniy yo'l bilan ham hujjat olmoqchi bo'lganlar ham qo'lga olindi. Shu sababli ko'pchilik belgilangan vaqtda ariza topshirishga ulgurmadi. Ushbu markazda migrantlar ishlash uchun ruxsatnomalar, vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnomalar, yashash uchun ruxsatnomalar va hatto fuqarolikka murojaat qilinadi. Ijtimoiy tarmoqlarda xorijliklar ko'pincha bir necha soat uzun navbatda turishga majbur bo'layotganidan shikoyat qilmoqda. Sankt-Peterburg shahrida politsiya xodimlari 15 yoshli maktab qizchasiga tajovuz qilishda gumonlangan O'zbekiston fuqarosini qo'lga oldi. U haqda Rossiya Ichki ishlar vazirligiga tayanib, 78.ru xabar berdi. Qayd etilishicha, maktab o'quvchisiga zo'ravonlik joriy yilning 31-may kuni kechqurun sodir bo'lgan. 49 yoshli O'zbekiston fuqarosi qizni Kustodetov ko'chasidagi bolalar maydonchasidan olib ketganligi aytilmoqda. Qizning bedarak yo'qolganini qizning otasi politsiyaga xabar qilgan. Maktab o'quvchisi ertasi kuni ertalab Rudnev ko'chasida topilib, shifoxonaga olib ketilgan. Shifokorlar uning bo'ynidan jarohatlar aniqlagan. Ko'rikdan so'ng jabrlanuvchi uyiga yuborilgan. Qizning aytishicha, migrant unga nisbatan jinsiy xarakterdagi zo'ravon harakatlar sodir etgan.